Assalomu alaykum, kanalimiz a'zolari. 2026-yil 11 may sanasiga bo'rilarimiz narx navo bo'lyapti. Mana 50 ming so'm qilishyapti, bermayapti. Kanalimiz a'zolari, ko'rishlaringki, bo'rilarimiz asaka ultra o'riklari bo'ladi. Bular ko'rsatishdan maqsad, ko'chati kimga kerak bo'lsa, pastdagi nomerga aloqaga chiqaverasizlar. Foyda ham qilish Shu mehrlarga layk bosinglar, kommentariy dehqonga omad deb bizni qo'llab-quvvatlanglar. Mana. Bering endi aka. Yo'q, aqlga Mana ko'ring, klientlar. aqlga ko'ring aka. Klientlar olaveramiz biz ham. Adashida savdo qilmayapmiz aka. Dehqonchilikdan 5 ming so'm. Kelaverasizlar. Kuzatishda davom etinglar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sotildi, Ozod. Nechi pul? Sotildi, 52 sotildi. Ha, 52 ga baraka bo'pti. Akasini bersa aka, mashina ichida tirikchilik qilamiz aka. Beringlar, beringlar, 52 ga zo'r bo'ldi. Bering aka, mana shu ishkalab Mana kalibr holatlari. Sog' bo'lasizlar. Gazikalarni bering-ku. 13 ta gaz.